Nihal Servis Biznes korxonasining rahbariman. Zangin korxonamiz nihol yetishtirish, ya'ni ko'chatlar yetishtirish bo'yicha mutaxassislashganmiz. 1991 yildan beri issiqxona qilib, kelibdi. Shundan bir ko'chatni yetishtirib, xalqqa issiqxonalarga yetishtirib beryapmiz. Taxminan 15-16 yillardan beri Hazira kompaniyasi bilan urug'lardan olib foydalanib ishlayapmiz. Hazira kompaniyasining urug'lari bizda kuzdan qishga kirib borishga, ya'ni shu avgust, sentyabr oyida kelib, noyabr, dekabr, yanvar hosilini olishga juda ham yaxshi qo'l kelayotgan navlari ko'p. Masalan, boshida bir Abigail, Charlotte degan nom gibridlar bilan ishladik. Hozirgi kunda Lamia, Sabina degan gibridlar bilan ishlayapmiz. Agrofarm do'konimizni 2017 yil yanvar oyidan faoliyatini boshladi. Hazira kompaniyasini alohida ta'kidlab o'taman. Bu kompaniyani afzalli tomonlari birinchi navbatda urug'lari yuqori sifatli. Xaridorga talab hozirgi kunda juda ham ko'p. Olib urug'larni ekotgan fermerlardan yana men teplitsa bilan shug'ullanadigan dehqonlardan faqatgina yaxshi gaplar eshitamiz. Biz Agro Export Group bilan faoliyatimizni shu do'konimizni ochgan davrdan boshladik. Hozirda kompaniyani faoliyatiga keladigan bo'lsa, hammasi o'z o'rnida hal qilinadi. Kerak bo'lgan urug'lar vaqtida yetkaziladi, sifati kafolatlangan. Yana qulaylik tomoni O'zbekistonning har bir hududida bemalol urug'larni sotamiz. Yana firma tomonidan agro hamkorligi ham bor, ya'ni agronomlar, agronom maslahati kerak bo'lsa murojaat qilamiz. Urug'larni kelgandan keyin borib, ko'rib, joyda o'rganib qarab ham berishadi. Bu tomonlardan Agro Export Group firmasiga minnatdorchilik bildiramiz. Xullas, Hazira firmasidan biz minnatdormiz. Urug'lari hammasi yaxshi. Agro Export Group kompaniyasiga rahmat aytamiz. Shunchalik sizlarni ham qo'llab-quvvatlashyapti.